Yonboshdan olgani ham zo'r olib ketdi. Ha, o'zi. Tashamadi o'ti ham. Oljanga halol bo'ldimi? 300 so'm. O, o'rtadan olib kirdi, varatadan olib kirdi. Varatadan olib kirmasak halol emas u, birontasi. Be olib kelib tashlagan, просто shunday olib kelishdi. Ekovi ham. Varatadan olib kirdi. Duo qilinglar deb turardi. Ana ana oq tomonga bordi. Oq tomonga olib ketdi. Ketdi, kirdi endi. Shuncha dam oldi. Qanaqa? Kim o'lyapti? Nechi kun bo'ldi? Malikami? O'rtada. Malik. Ey, mana oqsolda keldi, haligi bolani borku. Ha, ha. Arkasida. Arab. O'zini ochib beryapti. Lekin chakka bitta zo'r olib chiqdi. Hech kimning arkasidan yugura olmaydi. Lekin Malik o'zi olib chiqsa hech kim ushlamaydi. Bermaydi-da u yetib. Shunday bo'lsa birontasiga bermadi. Oxiri o'zi olib bordi. Hech tomoni o'zi oldi. Hozir bu yerda 300 so'm. 300 so'm yana bitta bo'xcha qo'shdik. Bizcha? Bo'xcha deymi, nima deydi? Как bo'xcha debda. Moyam chakadan oladi. Ayvosh, ayvosh. Mana yiqildi-ku mana. Mana shu yiqilgan odam. Mana nima bergan? Shu Malik bilan edi. Bola o'zi keldi. Tez edi. Так, xavfi bor, ding, ping, hammasi. Ibi, ibi, qoch, qoch, mana qoch. Ko'tarildi ya! Ana bu tovuzda o. Agar ayxet çi boşa tez halol şim. Halol. Halol. Ki halol kara kınam.